Azizlarim, man bugun sizlarga faqatgina bitta mahsulotimiz haqida ozgina tushuncha berib o'tmoqchiman. Mana bu mahsulotimiz "Активатор клетки" nomi bilan bizni o'lik hujayralarimizni uyg'otib beradigan, bizni yoshartiradigan, sochlarimizni oqini qoraga aylantiradigan shunaqa zo'r уже natijalar bo'lyapti. Hatto siz bilan biz bilgan eng страшный kasalliklardan, gangrena, psoriaz, vitiligo kabi teri kasalliklaridan ham juda zo'r natijalar oldik. Bu uyda ishlatiladigan, judayam oson, judayam oddiy, xuddi fenga o'xshagan, mana shunday ishlatasiz. Biz hatto mana har oy sayohatlarga chiqqanimizda buni mana bunday qilib сумочка mizga solib olib yuramiz, azizlarim. Chunki shamollab qolamizmi yoki o't bo'timiz og'rib qoladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, biz mana shu mahsulotimizni albatta ishlatamiz. Misol uchun, agar sizda женский problema bo'lsa, albatta buni ishlatishdan oldin bir stakan iliq suv ichiladi va kaftdan, keyin стопа dan, oyoq tagini, keyin mana bu bosh tepa qismida ishlatiladi va boshqa organizmni hamma tomonlariga ishlatasiz. Именно o'sha qayerda muammo bo'lsa, oxirgi 3-4 minut, masalan, agar женский problemangiz bo'lsa, kindik atrofida ishlatiladi. Agar почка ngizda muammo bo'lsa, почка ngizda oxirgi 3 minut ishlatiladi va albatta bittani o'zida siz natijani his qilasiz.